kelganimdan maqsad xullas ikkalasiydi. Bu yerda men o'zimga raqib ko'rmayapman. Men bu yerda o'zimga raqib ko'rmayapman. Raqib ko'rmayapman deganimning sababi ikkalasi uchun kelganman. Bularni hammasini hurmat qilaman. TikTokda ko'p yuzma-yuz gaplashib ham narsa ham qilib turamiz. Ismini aytishni istamagan yigitlar o'sha Elyorbek va Sulton Muhammad degan yigitlar, ular bugun press konferensiyaga aytilgandi, jang qilish kerak edi, kelmadi. Videoni chiqarishdan oldin uni o'ylab chiqarish kerak-da. Любой блогер или TikToker, Instagram, любой bilan birga bir urushaman 100 kilodan 150 kilogacha bo'lgan videoni ko'rdim. TikTokerlar blogerlarni hisoblasa son sanog'i yo'q. Men bilan urushdi, barchasi ham qovlaydi, chunki menda bor aktiv, menda bor narsa hech qaysida yo'q. Bo'lmagan bo'lmaydi ham, qachonki reytingimni yangilasanglar, o'shanda o'ylab ko'rishim mumkin, bo'lmasa yo'q. Sizdan ko'plari ham, mana Sulton Muhammad masalan, odam soni bo'yicha. Odam soni bo'yicha 2020 meni reytingimga hali chiqib ko'rmagansiz. Faqat odam soni bor, reytingda hali men yurgan reytingda yurmagansiz. 25 ta odamga ham bitta odam bilan bo'lsa ham ikkita to'la bo'lishi kerak. Gap pulda emas, gap insoniylikda. Insoniylikda gap jo'ski shartda emasmi? Xullas 33 ming rekord yangilasak siz bilan ham o'ylab ko'rishimiz mumkin, siz bilan shu paytgacha ziddiyatimiz bo'lmagan. Xullas netib o'yavering daragoy. A nimaga endi video chiqardingiz? Battle o'ynaymiz, o'z davrining eng zo'ri degan. Davay, aytayapman-ku sizga. Xullas reytingimni yangilang, rekordimni qo'ying. Videoda shuni qo'shimcha qilish kerak-da. Kim meni reytingimni bo'lsa, o'sha bilan urushaman deb. Menga xullas xanata muhim. Xanata agar